Ozodlik radiosi. Ilm, fan, yangiliklari. Assalomu alaykum. Efirda ilm-fan, salomatlik va texnologiya bilan bog'liq eng so'nggi yangiliklar bilan Ahmad Umar. Glyukoza keksalar xotirasini yaxshilay oladi. Keksa yoshdagi shaxslar aqliy sog'lom qolishlari uchun murakkab aqliy mehnat bilan shug'ullanib turishlari muhim ekanligi aniqlangan. Shu sabab Britaniyadagi Warwick universiteti xodimlari glyukoza keksa yoshdagi shaxslarga murakkab vaziyatlarda ko'proq harakat qilishga yordam bera olishi yoki yo'qligini aniqlash uchun tadqiqot o'tkazdi. 53 nafar o'rta yoshdagi va 58 nafar keksa ishtirokchiga glyukoza yoki sun'iy shirinlikli platsebo berilgan. Buning ortidan ularga 3 xil murakkablikdagi xotira sinovi berilgan. Ishtirokchilarning masalalarini qanchalik berilib yechgani, xotira bo'yicha olgan ballari, kayfiyati hamda o'z urinishlariga bo'lgan qarashlari qayd etilgan. Sun'iy shirinlik berilganlarga solishtirganda tarkibida glyukoza bo'lgan ichimlik ichganlar vazifani bajarishga qattiqroq uringani aniqlangan. Bu holat ham o'rta, ham keksa yoshdagi qatnashchilar orasida kuzatilgan. Ammo glyukoza o'rta yoshdagilarning kayfiyatiga yoki xotirasiga hech qanday ta'sir ko'rsatmagan. Lekin platsebo berilgan ishtirokchilarga solishtirganda glyukozali ichimlikni iste'mol qilgan keksa qatnashchilar xotirasi sezilarli darajada yaxshilangan hamda ularning kayfiyati yaxshiroq bo'lgan. Qolaversa, glyukoza berilgan keksa qatnashchilar qattiqroq harakat qilgani obyektiv yo'llar bilan qayd etilgan bo'lsa-da, ularning o'zlari oshiqcha qattiq harakat qilishmaganini ta'kidlashgan. Tadqiqot mualliflarining xulosa qilishicha, ko'tarilgan qon shakari darajasi shaklidagi qisqa muddatli energiya zaxirasi keksalarni biror vazifani qurblari yetguncha bajarishga undovchi muhim omil bo'lishi mumkin. Sut qatiq ichish yurak xastaliklariga chalinish xavfini ozaytirishi mumkin. Yangi tadqiqot natijalariga ko'ra, qon bosimi yuqori bo'lgan shaxslar yogurt iste'mol qilsa, ularda yurak qon tomir kasalliklariga chalinish xavfi ozayishi mumkin. Gipertoniya yuqori qon bosimi yurak qon tomir tizimi kasalliklariga olib keluvchi muhim xavf omili hisoblanadi. Bundan avval o'tkazilgan klinik tadqiqotlar sut mahsulotlarini iste'mol qilish yurak qon tomir tizimiga ijobiy ta'sir qilishini ko'rsatgan. Endilikda yogurt iste'mol qilish bilan yurak qon tomir kasalliklariga chalinish xavfi o'rtasida bog'liqlik borligi aniqlandi. Dunyoda 1 milliardga yaqin odam gipertoniyadan aziyat chekadi. Yuqori qon bosimi yurak qon tomir tizimi kasalliklarining asosiy sababchilaridan biridir. Bungacha sutli mahsulotlarni iste'mol qilish yurak qon tomir kasalliklari bilan birga uchraydigan gipertenziya va ikkinchi tipdagi qandli diabet kabi kasalliklar xavfini ozaytirishi aniqlangan edi. Yangi tadqiqot qatnashuvchilari Nurses Health Study tadqiqotida qatnashgan 55 mingdan oshiq ayol hamda Health Professionals Follow-up Study tadqiqot da qatnashgan 18 mingdan oshiq erkakdan iborat bo'lgan. 1980 yil Nurses Health Study tadqiqoti qatnashuvchilari orasida avvalgi yilda qaysi sut mahsulotlarini qay miqdorda iste'mol qilishgani haqida so'rov o'tkazilgan. Buning ortidan ishtirokchilar o'zlariga qo'yilgan tashxislar haqida xabar berib turgan. Bundan tashqari, ishtirokchilarning ruxsati bilan tadqiqotchilar ularning tibbiy qaydlarini kuzatib borishgan. Nurses Health Study tadqiqoti ishtirokchilari orasida ko'proq yogurt iste'mol qilish miokard infarkti xavfi 30% ga, Health Professionals Follow Study tadqiqoti ishtirokchilari orasida esa 19% ga ozayishi bilan bog'liq bo'lgani aniqlangan. Har ikki guruh a'zolari orasida haftasiga kamida 2 marta yogurt iste'mol qilish jiddiy yurak xastaligi yoki insult xavfini 20% ga ozaytirgani aniqlangan. Tadqiqot mualliflaridan biri Justin Buendia, natijalarimiz yogurt bir o'zi yoki tolaga boy meva va sabzavotlar hamda yaxlit g'alla mahsulotlariga boy dietaning doimiy tarkibi o'laroq yurak qon tomir kasalliklariga chalinish xavfini ozaytirishini ko'rsatuvchi muhim yangi dalil bo'ldi dedi. Yangi